Iskustveniy intellekti bor robot Anki, u raqsga tusha oladi. Rasm chiza oladi. Do'sti bilan o'yin oladi. Robot yana bitta do'sti bor, prikolni. Hissiyotlarga boy ikkovi ham. Uxti. Tasha. I xuddi mushuklarga o'xshab erkalana olardi. Ya'ni silasangiz, qo'lingiz bilan silaganingizda u sizni his tuyg'ularni ko'rsatadi, emotsiyasini, qanday yoqqanini silaganingiz. Ikkinchisi esa jahli chiqdi, ko'rdingiz? Endi bu ham silash kerak. Tasha. Prikolni robotchalar. Bu robotlarni albatta Xitoy AliExpressdan yoki o'zimizdan ham sotib olsangiz bo'lar ekan. Toshkentda Olixda ham ko'rdim. Eng qizig'i mana naushnikini olib qo'yibdi, jahli chiqdi. Emotsiyasini ko'rsata oladi ham, jahl chiqqanini har xil qo'l belgilari bilan ham. U shu bilan tugadi videomiz. Obuna bo'lishni unutmang. Xayr.